Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad as-sadiqil wa'dil amin. Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alloh subhanahu va taoloning go'zal ismlari haqidagi navbatdagi darsimiz. Asmaul Husno xususidagi darslarimiz. O'tgan darsimizda biz Alloh subhanahu va taoloning Al-Mu'ti, ato qiluvchi, in'om qiluvchi ismi haqida dars boshlagan edik. Bugun ikkinchi darsimiz davom etkazamiz. Alloh azza va jalla Al-Mu'ti. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar: "Man yuridillahu bihi khayran yufaqihu fid-din." Alloh subhanahu va taolo kimga yaxshilikni ravo ko'rgan bo'lsa, bas u kishini dinda faqih qilib qo'yadi. Dinni tushunadigan qilib qo'yadi. Ya'ni diniy bilimlarni beradi. Vallohul mu'ti dedilar Rasululloh. Alloh ato qilguvchi bo'lgan zot. Siz bilan bizga bergan atoyatlarini, ne'matlarini, in'omlarini sanab nihoyasiga yetkiza olmaymiz. Avvalambor bor bo'lishlik ne'matini berdi. Bor bo'ldik. Nasl nasabimizni davom etishligini berdi. Koinotni bo'yin sundirdi. Rushdi hidoyatni berdi va ilmni ato qildi. Inson zotini boshqa mahluqotlardan ajratib turadigan, afzal qilib turadigan narsa bu iymoni va ilmi. Inson ilmga intilmas ekan, o'zini oliy insoniylik maqomiga yetishligi mumkin bo'lmaydi. Agar ilmdan yuz o'girar ekan mutlaq ana shu hayvonlarning darajasiga, tubanlik darajasiga tushib ketadi. Alloh taolo Al-Mu'ti, ato qilguvchi bo'lgan zot. Alloh taoloni ato qilish ham bir og'iz so'z, man qilish ham bir og'iz so'z. Imom Muslim keltirgan hadisda, hadis qudusida Alloh subhanahu va taolo marhamat qiladi. Ya ibadi, law anna awwalakum va akhirakum va insakum va jinnakum kanu ala atqa qalbi rajulin wahid minkum ma zada zalika fi mulki shay'an. Ey bandalarim, avvaliy oxiringiz, insu jinlaringiz orangizdagi eng taqvodor insonning qalbidek bo'lsangiz ham bu narsa meni mulkimga hech narsani ziyoda qilmaydi. Agar hamma Muhammad alayhisalomdek taqvodor bo'lib ketgan chog'ida ham Alloh taologa buni hech qanday foydasi yo'q. Ey bandalarim, agar avvalingiz va oxiringiz, insu jinlaringiz orangizdagi